Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana shu kaptan $2000 ga berilmayapti. Realniy savdo bu. Hali fake emas mana. Bog'shomol bozoridamiz. $2000 ga berilmayapti. Sardor berilmaydi, shuncha odam bo'libdi. 2000 ga beriladi. Andijon Bog'shomol bozor klub ichida bo'lyapti. Aka-ukalar kelmaganlar kelinglar. Maza bozor bo'lyapti. Hamma mashida bugun. Hamma yaxshi ko'raman. Ana akalar. Hamma ishlariga omad. Hammalar charchamanglar, yaxshi pullarga sotinglar kaptar. Zo'rini chiqaringlar, zo'rini baqinglar. Sotganga, olganga ham Alloh baraka bersin.